Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari hamda YouTube kuzatuvchilari, sizlar bilan ko'rishtirganimdan mamnunman. Garchi o'zim kadrda ko'rinmayotgan bo'lsam ham, qarshimda Tracker 2 avtomobili turibdi. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan 229 millionlik komplektatsiya. Hozir 229 hamda 249lik komplektatsiyani birma-ketin farqlab ketaveramiz. Birinchi navbatda tashqi jihatidan boshlaymiz. Old tomonda ko'rishingiz mumkin, bu yerda optika galogenli 249lik optikasi. To'liq LED. Lekin aynan mana bu linzali qismiga siz bemalol LED qo'yishingiz mumkin. Mana bu qismiga qo'yishni tavsiya bermayman. Yo'q, bu yerga ham qo'ysa bo'lar ekan. Lekin juda ham yaxshi tiniq sochib bermaydi. Ya'ni qaysiki ma'noda haydovchi boshqa haydovchilarga yomon xalaqit qiladi. O'zi mana bunaqa optikalarga qo'yish LED yaxshi emas. Sababi bu galogenga mo'ljallangan. Aynan akslantiruvchi qismi notiksligi sababli LEDdan chiqadigan nurni juda ham har tomonga sochib tashab, qarama-qarshi tomondan kelayotgan avtomobilni haydovchisini juda ham jig'iga tegadi. Xo'p, bu haqida ham bitta video qilaman, xudo xohlasa. Endi mana bu 229likdan old tomoni va mana bu qismini ko'rishingiz mumkin, birozgina kuzovda rangidan farq qiladi. Old partroniklari bor. Ko'p funksiyalarga to'xtalib o'tmayapman. Asosan tashqi jihatidan farqlab berishga harakat qilyapman. Mana bu 229likda old tomoni, bu yerda optika hamda mana bu qismi farq qiladi. Endi yon tomoniga o'tamiz. Yon tomonimizda ko'rishimiz mumkin. G'ildiraklar bu yerda 17-inch o'lchamdagi 215 ga 55 R 17 quyma disklar, diskli tormoz tizimi oldinda F-Send Grip. Bu yerda quyma disklar dizayni farq qiladi. Xuddi Xitoyda chiqadigan Tracker 2-niki singari shinalar o'sha-o'sha, o'lchamlar esa o'sha-o'sha 215 55 R 17. Goodyear qaysidir bilmayman, brendi shinani pokrishkaniki. Yon tomonida mana bu yerda qayrilish chirog'i mavjud emas. 229 millionligida qayrilish chirog'i bakoyda joylashgan. Nikel bor. Bu yerda ham nikel ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ham nikeli bor. Mana bu yerda nikel yo'q. Orqa g'ildirakka to'xtaladigan bo'lsak, barabanli tormoz tizimi Xitoyda chiqadiganiki to'liq diskli edi. Bu afsuski baraban yaxshi emas, lekin to'g'risini aytadigan bo'lsam, orqa patroniklar mavjud. Orqa tomondan ko'rinishi mana shunaqa shaklda bo'ladi. LTZ shildigi bor, Premierda Premier shildigi bo'ladi, turbo. Orqa tomonida orqa patroniklar bor va yubka qismi mana bu yerda farq qiladi. Premier shildigi, panorama tom bor. Lyuk yo'q 229likda. Umuman olganda tashqi jihatidan farqlaydigan xususiyatlarimiz shulardan iborat. Albatta, old tomondagi yoritish chiroqlarini 249likniki singari almashtirsangiz bo'ladi, lekin maslahat bermayman, sababi uni o'zgartirganingiz bilan ham lyuk yo'q baribir. Shu uchun shart emas. Endi salon interyerga o'tamiz. Aytgancha, ushbu avtomobilga, ya'ni Tracker 2 avtomobiliga turbo dvigatel bo'lishiga qaramasdan metan gaz balloni uskunalarini o'rnatish mumkin. 3-chi pokoleniya ham, 4-chi pokoleniya ham o'rnatsa bo'ladi. Xo'p, agarda kerak bo'ladigan bo'lsa, mana Navoiy shahrida o'rnatib berishadi. Amerika servis rasrochkaga bor. Endi salon interyerga o'tamiz. Eshikni ochganimizda afshukadan boshlaymiz. Afshuka qattiq plastik. Suniy charm. Matosi farq qiladi. Uniki qora edi, buniki ko'k. Ko'kimdir. Bu o'rindiq charm hamda suniy charm hamda mato aralashmasidan ishlangan kombinatsiyasi. Suniy charm. Bu yerda ham farq qilyapti. Rangidan farq qilayotgan bo'lsa, farqini sezayotgan bo'lishingiz mumkin. Torpedalar ham xuddi shunday. Multi rul, rul sozlamasi yuqoriga pastga o'zingizga ko'tarib tushirishingiz ham mumkin. Tablo 229likda tablo farq qiladi. Monitor, climate control, mana bu yerda parking assistant bor. Monitor bor. Bu yerda konditsioner va mana bu yerda opsiyalar kamroq. Lyuk yo'q. Mana bu yerda ham
bu yer ham xuddi shunday. Ha, aytgancha mana bu yerga qarashingizni Ahmet qarashni istardim. Hamnaqa oynachali. Bu yerda esa kazirok biroz boshqacha shaklda, ya'ni oddiy kobalt singari. Slipoy zona datchigi mavjud. Slipoy zona datchigi bor. Lyuk yo'q. Tabloda farq quyidagicha farq qiladi. Endi 2-chi qatorga o'tamiz. 2-chi qatorga o'tganimizda bu yerda biz uchun zaryadlash uchun port mavjud. Bar yo'q. 2-chi qator uchun. Va bu yerda ham mato hamda charm aralashmasi to'liq plastik, xuddi 229lik singari bar bor, charmdan ishlangan, sun'iy charm albatta. 2-chi qator uchun to'liq plastik. Plastik bo'lganda ham plastikda haqiqiy plastik bor-ku. Yukxona qismini ochib ko'ramiz. Orqa ko'rish kamerasi mavjud. Yukxona, zapaska, sumkacha. Yukxona qismi. Orqa ko'rish kamerasi. Zapaska. Umuman olganda shulardan iborat. To'liq LED hamda galogen optika aralashmasi.